hozir mana real o'ziz qorakani ahvollari haqida nima deb ayta olasiz? Bismillahir Rahmanir Rahim. Albatta bu bizani boshimizga kelgan og'ir bir musibat bo'ldi. Allohdan hammasi yaxshilik bilan tugashligini umid qilyapmiz. Hozirgi dadamning holatlari hali ham og'ir holatda. Bu borada hammanglar tushunasizlar degan umiddaman. Tafsilotiga kirisholmayman. Hozirgi holatda tekshiruv ishlari ketayotganligi sababdan tafsilotiga kirishmasligimiz to'g'ri bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bu ya'ni o'zingizni qaroringizmi, tafsilotlarga kirishmaslik yoki tergovchilar yoki o'sha Shvetsiya maxsus xizmat vakillari shunaqa tavsiyani berishdimi yoki shunday buyruq tarzida berishdimi bu tavsiyani? Biz o'zimiz shu narsani ma'qul deb topdik, ular tomonidan ham bu narsani eslatishdi. Hozir siz ham biz ham yaxshi bilamiz buni orqasida turgan odamlar kim ekanligini. To'g'ri, biz hozir isbotlab bera olmasligimiz mumkin aniq dalillar bilan, faktlar bilan, lekin bu narsa shunday ishki, bunga dalil fakt ham kerak emas. O'zi aslida omma uchun tushunarli narsa bu. Bu ish o'zi kim uchun kerak? Shu savolga o'zi javob ma'lum. Biz hozir yaxshi tushunib turibmiz bu ishni kim uyushtirganligi, ya'ni orqasida bular bu ishni orqasida kim turganligini biz hammamiz juda yaxshi tushunib turibmiz. Va bu ishni uyushtirgan odam ham, bu ishni orqasida turgan odam ham hozir erkin, bemalol yuribdi. Biz hozir dadamni haqlarida kengroq batafsil ma'lumot beradigan bo'lsak, biz dadamlarni hozir qaytanga hayotlariga xavf solgan bo'lamiz. Men umid qilamanki, inshaalloh bu narsa uzoqqa cho'zilmaydi va yaqin kunlarda musulmonlar, dadamlarni ahvollaridan xabardor bo'lishligini xohlagan insonlar, yurtdoshlarimiz, yori do'stlarimiz bu haqda ma'lumotga ega bo'lishadi degan umiddaman. Faqatgina hozir bu narsaga shoshmaslikka qaror qilyapmiz. Lekin shu narsani o'zim mana shaxsan ta'kidlab aytamanki, dadamlar Allohga shukur hayotlar va ularni yaxshi, sog'liqlari yaxshi bo'lishligini umid qilamiz. Umid qilishga bir doktorlarni aytishicha bir jiddiy asoslar bormi hozir? Hozir bu savolga tafsilotiga kirisha olmayman.